نام کورنش و نمادن یافتگا نام سوکال لرمانه زمافتا اما زمافت من این دا ارتیاسه درست دارد علیکم اون یکیسه اما از بکلش کرد کرشکلر یافتگا منه ayol kişi rasımı nimadan yasalgan ko'ringlar. Oddiy salafanlar mana. Mana. Oddiy xalq skotcha anaqalari, salafanlari de. Mana orqaga qaytaraman mana. Qiz rasımı qiz nimadan yasalgan. Kusuk materiallardan yasalgan. Yol var işte, var yol var işte. Ramanaka, Rasim, Ramanaka, Nimada Yasarga. Rasim, onu yakınlaştıramam nimadan yasalgan. Mana. Ha, bu dorilar. Mana. Dorilardan yasalgan mana. Nechasiki orqaga qaytaraman. Mana bunisi Doniyga tog'asiga tegishli mana odam basharasi. Mana qaranglar. Nimadan yasalgan? Kabellardan yasalgan, hammasi kabel. Kabeldan yasalgan mana. Soqoli ham bunaqa mana. Mana. Hammasi kabel. Bunisi qiz rasmi. Mana nimadan yasalgan? Tugunchadan yasalgan.